Aziz muxlislar, mening yurtim telekanalda Amaraman dasturi davom etadi. Studiyamizning aliyendigi mehmonlari, siz u biz kutgan aziz chempionlar, futbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Dostonbek Hamdamov hamda Rustam Ashurmatovlar. Qalin do'stlar, marhamat. Assalomu alaykum Rustam Doston. Kun xayrli bo'lsin. Xush kelibsizlar. Yana ko'rishganimizdan xursandmiz. To'ppa-to'g'ri. Endi bu chempionlar bilan, Osiyo chempionlari bilan, futbolimiz yulduzlari bilan uchrashib, dildan suhbat qilish albatta yoqimli, to'g'rimi? Bularni faqat biz televizorda ko'rardik o'yinlariga. Haliga muxlislik qilib. Mana jonli ko'rib turibsiz. Tirigi bular, tirigi. Dostonni tirigi, Rustamni tirigi. Yashaylar. Rustam va Dostonlar bugun aziz mehmonlarimiz. Xush kelibsizlar yana bir bora. Endi biz bilamiz Doston hamda Rustam o'sha bolalikdan Bunyodkor jamoasiga o'sha maktab payti o'qib, mashg'ulotlar o'tib tanishishgan. Bu tanishuv qanday boshlangan? Umuman qanday xotiralar bor, Rustam? Albatta, Bunyodkor jamoasida birga o'sib, birga ulg'ayganmiz, birga mashg'ulotlarni o'tkizganmiz, lekin shu bilan birga bir maktabda, bir sinfda tahsil olganmiz. Shu Bunyodkor jamoasiga 2019-yil bir vaqtda qabul qilinganmiz, shu bilan yaqin do'stlarimiz. Do'stlar didoridan ortiq quvonch, firog'idan ortiq g'am yo'q degan hikmatli gaplar bor. Taqdirda qazosi bilan buni qarangki, sizlar alohida-alohida shu jamoalarda butun dunyoda xullas to'p suryapsizlar, O'zbekistonning shu bayrog'ini yuqorilarga ko'tarib. Endi aytmoqchimanki, o'sha avvallari tez-tez ko'rishib turadigan do'stlar, ish bilan bo'lib, oila bilan bo'lib vaqt topolmayotgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Lekin oxirgi marotaba qachon ko'rishdingiz? Endi albatta, kasbimiz shuni taqozo qilgani uchun ikkalamiz ham har xil jamoalarda to'p suryapmiz. Shu bilan kam ko'rishyapmiz, kam suhbat olib boryapmiz bir-birimiz bilan, lekin imkon topdimiz deganimizcha ko'rishib, uyimizga borib, telefon orqali doim gaplashib, suhbatda bo'lib turamiz, lekin oramizdagi munosabat hech qachon pasayib yoki yomonlashib qolmaydi. Azizlar, 2020-yil mana shu futbolchilarimiz uchun omadli keldi, yana ham. Qaysi ma'noda? 1-dekabr kuni mana Rustamjon boshi ikkita bo'lgan bo'lsa, 26-dekabrda Dostonbek va nihoyat uylandi. Bo'ydoqlar safidan o'chirildi. Shunaqa o'chirildi. Tabriklaymiz tutganingiz bilan. Yana bir bora har ikkala to'y juda chiroyli bo'ldi. To'g'ri, faizli, istiqbollarli. O'zimiz ishtirok etdik, xizmat qildik. Endi baribir sizlarni ko'p vaqtingizlar to'p bilan o'tadi. O'sha nima deydi, maydonda. Sizlarniki mikrofon bilan o'tgan. Bizlar ha, mikrofon. Kapga yozdi ekanlar. Sizdan yuqqanmi deyman. Albatta. Kelin bolalar munosabati qanaqa? Uf. Yana to'pmi, yana treniruvkami deb, ha? Albatta, bu bilan to'ydan oldin bu narsani o'zlari rozilik bildirdi. Shartnomada albatta bor. Rozilik bildirishgan, bu narsadan xabarlar bo'lgan. Endi xohlasa ham, xohlamasa ham majburlar. Ko'pchilik insonlarning orasida, davrasida yuramiz va siz kabi qalin do'stlarni ko'p uchratganmiz, to'g'rimi Anvar? Opa-singillarga hattoki uylanib, do'stliklarini mustahkamlagan do'stlardan ham xabarimiz bor. Sizlarda ham mana shunaqangi bir rejalar bo'lganmi? Albatta, unday reja bo'lmagan. Endi o'zimizga, birinchi navbatda o'zimizga munosib qizlarni, munosib kelinlarni topishni niyat qilganmiz, lekin afsuski opa-singillar bo'lmadi, lekin albatta yaqin kunlarda kelinlarni o'zaro tanishtirib, do'stlashtirib qo'yish niyatimiz bor. Qanday yaxshi, zo'r ko'ra, oilaviy keldi bo'lgani yaxshida do'stlardan. Maydonda qanaqasizlar? Sportda, futbolda qanaqa do'stsizlar? Shu maydonda tushganda baribir ko'p futbolchilarni eshitganman, do'st bo'lgani yaxshi, oshirib o'ynaydi. Agar munosabat yaxshi bo'lmasa, baribir oshirmaydi, o'z urishga harakat qiladi. Unda qarasang, raqib jamoadagi bittasi oyog'idan to'pni ilib ketadi. To'g'ri. Gol kam kiritilishini sabablari ham mana shunaqa insonni psixologik tomoni nuqtai nazarlari ham borda. Siz tushunmaysiz buni. Nozik tomonlari bor ekanda. Ha, bularda ham bor nozik tomonlari. Jamoadoshlarimiz, boshqa jamoadoshlarimiz ham bor. To'g'ri, hammasi bilan do'stmiz, lekin Dostondek ular bilan yaqin bo'lmasligimiz mumkin. Lekin maydonga tushganda har qanday do'stlik, dushmanlik unutiladi va bir maqsad yo'lida harakat qilinadi. Shuning uchun siz aytib o'tgandek, maydonda bo'lgan bir-biriga oshirmaslik yoki o'zim gol uraman yoki o'zim
aldab o'taman degan narsa bo'lmaydi, faqat jamoa uchun harakat qilinadi. Shu Rustam aytib o'tgandek, bu fikrga qo'shilaman. Jamoada maqsad bitta. Shu maqsad bitta bo'lgan anqarga hamma g'alaba uchun chiqadi. Yagi biz do'stmiz, qolganlar begona deb ham bo'lmaydi. Bu maqsad uchun juda katta xato deb o'ylayman. Shuning uchun hisoblanadi. Shuning uchun misol uchun ikki tomonda Rustam bilan Eldor turibdi-da. Qaysi biriga oshir, oshir, oshir deyapti. Qaysiga oshirardingiz? O'z shunaqa holat bo'lganmi? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Qaysi biriga qarardingiz? Qaysi biri qulay vaziyatda bo'lsa, o'sha qulay vaziyatda bo'lsa, o'sha topshirishdi. Chunki oshirardingiz. Endi qaysi biri qulay vaziyatda, qaysi biri komandaga foydasi keltirsa, o'shanga oshirardim. Misol uchun Rustam, misol uchun Rustam himoyachi. Bilamiz. Eldor hujumchi. Himoyachi gol urgandan napadachi gol urgani, hujumchi gol urgani maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Kim ko'proq endi egaysiroq? Oramizdami? Ha? Orangizda. Orangizda. Mikrofon egasi. Yo'q, oramizda ega eshitimiz yo'q. Ikkalamiz ham bir-birimiz tushungan holda doim. Erkak tayyorroq deylik bu bo'lsa. Ha. Erkak tayyorroq. O'tirishlaridan bilinib turibdi. Kam gap, lekin erkak tayyorroq. Yevropani qaysi jamoasiga o'zingiz muxlislik qilasizlar? Endi Yevropada juda ham ko'p yaxshi jamoalar, kuchli jamoalar bor. O'zim muxlislik qiladigan jamoam esa mana shu koptokdagi emblema egasi. Real Madrid. Ha. Ha, Real Madrid. Ma, qaliga futbolchilar imzolariga dastxatlari bilan ovora bo'lib Real Madrid. Yo'q, men o'ylamanki, Real Madridni emblemasi yulduzchaga aylanibdimi debman. Qoyil. Sizchi do'stlar? Shu Barselona muxlisiman. O'yinlarni sevib tomosha qilaman. Qaysi futbolchi kumiringiz? Chempionlarimiz kumirlar kim? Kumirlar yo'q, chiroyli o'yin tarafdoriman. To'ppa-to'p. Men misol uchun hech qaysiga muxlislik qilmayman. Hakamga men muxlislik qilaman. Yaxshi hakamlik qilsa, futbolchilar ham zo'r o'ynaydi. To'g'risida, hakamga ko'p narsa bog'liq. Ko'pincha e'tiborimiz faqat futbolchilarga bo'lib qoladi. Hakamga ham muxlislik qilinglar. Ravshan akaga muxlisman, to'g'risi. Sizlarga ham muxlisman. O'zimga muxlisman. Rustam, sizda kim? Endi bunda ham bir futbolchini aniq ko'rsata olmayman. Har bir yaxshi futbolchilardan nimadir olishga, nimadir o'rganishga harakat qilaman. O'rganasizlar, qarar, texnikasi, taktikalarini o'rganasizlar. Yashaylar. Deylik, o'zbek futbol jamoasiga trener bo'ldingiz, ya'ni murabbiy etib saylandingiz. Hozir ko'p-ku murabbiy bo'laman deb da'vogarlik qilayotganlar. Kimlarni jamoaga jalb etgan bo'lardingiz? Umuman maydonga joylashtirib, sxema asosida ko'rsatib bera olasizlar? Ko'rsatib berishimiz mumkin, lekin hozir o'zimiz murabbiy bo'lmaganimiz sababli balkim qaysidir joyda xato qilishimiz ham mumkin. Mayli, mayli. Lekin dostonni bilmadim-u, menda kelajakda albatta niyat bor. Niyat bor murabbiy bo'lish, futbolni tugatganimdan so'ng. Tasavvur qilaman. O'zbek futbolchilaridan. Umuman yo'q. Jahondagilar hammasini birlashtirib. Bu narsa uchun o'zi murabbiylar uzoq tayyorgarlik ko'radi, transferlarni qiladi yoki uzoq o'ylab kimnidir men buni olsam, mana o'yin yaxshi o'ynaydi, mana o'yinchi to'g'ri kelmaydi degan. Ularda uzoq vaqt bor-da, hozir menga kam vaqt beryapsiz. Yo'q, yo'q, vaqtimiz bor. Iltimos qilaman, bitta qalam bilan qog'oz berishlarini iltimos qilaman. Hozir chizib mana shu sxemani ko'rsatamiz. Rustam bugun murabbiy, O'zbekiston terma jamoasi murabbiyi Rustam Ashurmatov. Kelajakda albatta. Hozir ko'rsatadilar. Rassomchilikdan ham xabarlari bor. Futbol stadionini chizyaptilar. Aha. Ikkita darvoza. Ikkita darvoza. Aha. Aytib aytib. Birinchisiga Rustam Ashurmatov himoyachi. Siz murabbiy bo'lasiz ko'p. Endi hozir tasavvurdagi eng tasavvurimdagi eng yaxshi jamoani tuzaman. Ikkinchisiga Baxtiyor Ashurmatov. Baxtiyor. Aha. Aha. Darvozada Nodir Ashurmatov. Yo'q, urug'aymoqchilik bo'lib ketdi. Demak, oilaviy komanda tuzmoqchilar ekan. Xo'p. Yaxshi ketyapsiz. Boshlanish chakki emas. Meni ham qo'shib oling, mayli. Chap chapib turamiz. Chap qanotda Akrom Komilov. Chap qanotda Akrom
Komilov. Bir ko'rsangizdan biladi. Dilshod. O'ng qanotda Dilshod Ahmadaliyev. Mabodo ular ham qarindoshingiz emasmi? Yo'q. Bitta joyda. Markazda Odil Hamrobek bilan. Otabek Shukurov. Ana. Ana Shayxpin. Yaxshi o'ynaydi. O'ng qanotda Doston Hamdamov. Yaxshi, yaxshi. Chap qanotda Jaloliddin Masharipov. İkita hücumcu, biri Eldar Shomurodov, ikincisi Javohir Sidiqov. Qanaqa Ronaldo bilan Messilar qayda qoldi? Yo'q, hozir o'zbek futbolchilardan tashkil topdilar. Zaxirada o'tiribdi hozir. To'g'ri, to'g'ri. Ular ha, ularga bor-da hali. Albatta, shu hozirda o'zbek futbolchilardan hamda o'zimni do'stlarim, yaqinlarimdan tashkil topgan terma jamoa. Rosa tushunib o'ynashsa kerak-a bir-birlarini. Albatta, ana undan keyin natijalarni ko'rasiz-da mana. Ajoyib sxema bo'ldi. Buni esdalik qilib qo'yamiz. Nasib etsa hamma hozir niyat qilyapti. Barcha futbol ishqibozlarini orzusi shu. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqsin. Chiqadi nasib etsa. Endi sizlar o'ylamang, o'ylamang. Anvar Azimov xayrlashayotganlari yo'q. Bu sizlarni sozlayaptilar. Hozir shartimiz bor. Jahon chempionatiga chiqishdan avval o'yinchilarimiz har gal omon-omon dasturiga kelib, to'p tepishyapti. Haqiqiy mashg'ulot mana shu yerda bo'lyapti. Har kuni kelamiz. Har kuni kelamiz. Agar tayyor bo'lsanglar mana shu to'p bilan, ya'ni bu to'p nima deydi, begona emas sizlarga. Shu to'p bilan oyoqda necha daqiqa haligi to'pni tepib turish mashqlarini o'taymiz. Ko'rsatuvlarning vaqti o'z yakuniga yetib qolmasa bo'ldi. Ha, yetadi, yetadi. Qani ko'ramiz. Ketdik. Demak, maydonchamizga yo'l olamiz. Qani ketdik. Demak, azizlar, suhbatimizning eng kutilgan lahzalariga yetib keldik. Qo'limizda mana chempionlar tomonidan taqdim etilgan to'p va chempionlar. San'atxon, siz orqaroq tursangiz yaxshiroq. Bu yigitlar o'zini ishini ustasi, bularga ishonaman, lekin sizga ishonch yo'q. Shuning uchun azizlar, men oshxonaga o'tib olaman. Ertaga ko'zim ko'karib. Xo'sh, do'stlar, sizlarga o'rgatish shart emas, to'g'rimi? Shu necha daqiqa ushlab turish oyoqda mana shu to'p yetarmi? Yetarmi-ku, shunday deyapti. Shu savol qiynayapti. Shunday deyapti. Qani, Rustamjon boshlab beradilar. 30. Kayfiyatlar o'zi yaxshimi Rustam? Zo'r. Nima gap endi? Uylanganingizdan keyin hayot qanaqa bo'ldi? Hayot yaxshi, yaxshi. To'pni yaxshi tepyapsiz lekin. Uylangandan keyin. Undan ham yaxshi, oldingidan ham yaxshi. Oldin shuni aytaman-da. Ishonch bor-a yana ham. Albatta. Hammasi oldinda dedi-yu Rustam uylangan kunlari. Kayfiyatga ham bog'liq menimcha. Albatta, yo kayfiyatlari yaxshi uylangandan keyin. Men sizga aytgandek, ko'rsatuvingiz oxirigacha ham tushmaydi bu qopda. Tasavvur qilamiz, xayrlashyapmiz Anvar, lekin ular qani tepyaptilar. Yaxshi ko'rgan san'atkoringiz qaysi edi? San'atkorimmi? Ha. Men barchalarni yaxshi ko'raman. Hammalarini birdek tinglayman. Qo'shiqlarni eshitadigan Sevara Nazarxon. Qaysi qo'shiqlarni? Vatanim, ulug'imsan vatanim qo'shiqlarini. Qani bir aytib bering shundan. Yo, yo, yo. Ham o'z ishini qilgani yaxshi. To'pingiz teping unda. Xo'p. Oy qoyil. Anvar. Hali beri tushurmadilar. Dostonga uzating endi. Dostonga, dostonga. Dostonga uzating. Aha. Yaxshi, yaxshi. Doston Bekoboddan. Juda polvonlar yurti Bekobod. Bilasizmi Bekobodni? Bilaman, bilaman. Ajoyib inson Doston. Bolaligidan mana shu to'p tepib katta bo'lgan. Uydagilari uyga olib kira olmas ekan. Yo'g'i? Ha, to'p tepib yurdi. Demak, bo'ladigan bola boshidan ma'lum ekan. Albatta, u payt to'p bo'lmagan. Nima tepkanlar? Nima tepkan? Doston nima tepardi? Baklashga deb. Baklashga tepkan. Anvar, sizdan shunaqangi. Ha, endi sizga oshiraman. Uyaltirgim kelmayapti-da. Yo, yo, yo. Endi sizdan do'stlardan qolishmasligingiz kerak. Uyaltirmang meni, xo'pmi? Ay, ay.
kamtar gibi bugün. Siz hatırlayıp kendinize şu televizörlerimiz hayna hayna sinede de buyurdu. Tinç oturaydık. İnsan aman yenge ilgi kırıp geldik bana. Topa doğru. Şunun için bir sağ aman buluşumuz gerek. Dostlar sizlere katta rahmat. Yigitler kayıl. Aferin. Gel buluşum günü var. Sizlere amat, muvaffakiyet, kariyerde bulasınız mı? Kariyerde buluşunuzdan kat'i nazar. Şu topunu tepip, gollarını urup, bunu imazı gibi Özbekistan bayrağını kokuları kurtarıp, ata-onalarga bir rahmat yağdırıştan, rahmat olup gelişten asla çerçeveyle. Yani bir bari katta rahmat diyoruz. Dostlar. Aman buluylar, yenge sizlere gene amatlı gelsin. Allah'a da katta rahmat sizlere. Rahmat. Yani tilaklar bor do'stlar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rsatuvlarga ham hamisha omad tilab qolamiz. Katta rahmat. Sog' omon bo'linglar. Yana ko'rishguncha. Albatta. Dasturimizda hozir navbat qaysi sahifaga? Endi bunaqa yigitlarni har bir o'sha ko'rsatgan karomatlariga barakalla deymizda, navbatni ballikalla sahifasiga beramiz. Juda ham soz, demak birgalikda tomosha qilamiz. Omon-omondan navbat ballikallaga.